Operatsiyadan oldin 163 cm edim. Hozir esa 170 cm-man. Natijalar dahshatli bo'lishi mumkin. Bu telbalik, ikki son suyagingni sindirasan. Men sindirdim shu jarrohlik uchun. Nima qilishimiz va qanday qilishimizga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu juda g'alati ish. Lekin agar u sizni alaloqibat baxtli qilsa, unda foydasi bor. Tana qismini uzaytirish amaliyoti qimmat va og'riqli jarayon, lekin u ommaviylashyapti. Uning narxi 10 minglab dollar bo'lishi mumkin. Bo'yni 13 santimetrgacha cho'zish mumkin. Erkak bo'la turib, sendan bo'yi baland qizga yaqinlashish oson emas. Men xotin topa olmay ko'p o'ylangan vaqtlarim bo'lgan. Ko'chaga chiqqanimda qizlar menga qaramaydi deb qo'rqardim. Operatsiyani boshlaganda 163 cm edim. Hozir 170 cm bo'ldim. Xonada eng baland odam emasman, hali ham bo'yim haqida o'ylayman. Lekin avvalgidan kamroq. Ba'zilar nima qilayotganini bilmagan jarrohlarga borib shu amaliyotni qilishadi va bu juda qo'rqinchli. That's a scary thing. Bu shunchaki bir kun o'tkazib olib 4 oy yo 6 oydan keyin unutiladigan amaliyot emas. O'zingizni muntazam kuzatib, shifokor bilan yaqindan muloqot qilish zarur. Yuzlab odamlar har yili bu amaliyotni boshidan kechiradi. AQSh, Germaniya, Britaniya, Koreyada klinikalar mavjud. Uning qanday xavflari bor? Bemorlar ehtimoliy xavflar haqida yetarlicha ogoh etiladi deb o'ylamayman va odatda tana qismi uzaytirilganda nimadir albatta noto'g'ri ketadi. Bir bemor esimda qolgan. U katta boldir suyagini anchagina cho'zdirdi va ko'p o'tmay artrit bilan og'riy boshladi. Boshqalar oylab jarrohlikdan keyin terapiyani o'taydilar va ishlaridan ayriladilar. Ularning daromadi tugab, og'ir ahvolda qolishadi. Bu mo'tadil va yuqori riskli amaliyot. Lekin bemorlar odatda buni hisobga olishadi va natijasi shunga loyiq deyishadi. Ba'zida jarrohlikni istaganlarda boshqa sabablar ham bor. Kosmetik uzaytirishni istaganlarning ko'pchiligi aslida ruhiy muammolarga ega ekaniga guvoh bo'lganman. Ularda tana dismorfiyasi, ya'ni yillar osha o'z bo'yi nogironlik ekani borasida shakllangan noto'g'ri fikr va tushkunlik mavjud. Biz tana dismorfiyasi kasalini davolayapmizmi yoki turmush tarzi uchun tanlov beryapmizmi?